qaysi yilga tug'ilgansiz? Maktabni qaysi yilga ilga bitirgansiz? 1800da chilganman. 1800da chilganman. 1800da chilganman mutavallid bo'lgan va asosiy 1850-yilda men nimadan lisey nomidan forig bo'ldim. Maktabni bitirgandan keyin qaysi boshqa ta'silga kirdingiz? Xoshbaxt bo'ladi yoki badbaxt bo'ladi? Imkoni konkurdan sonra biz Politexnika Kobulga muvaffaq bo'ldik. Chun nazar va sharoit bizda bora olmadik. Mana bu suratga ko'ramiz 100 euro fikr qilam. 1000 euro shaklida 1000 euroni chekni ham olgan ekansiz. Bu Kobulda bo'lib o'tgan festival bu moddiy 100 eurodan tashqari nima ma'naviy yutuqlarni qo'lga kiritdi? Bizlardan ko'p taqdir qildi, taqdirnomalar berdilar. Mana bu Ma'naviy sovg'a. Chorshanba oqshom soat 9:00 da.